Marhamat, so'z navbat sizga, akamiz Go'zal. Bizlar voha nomidan Voha, voha deysizmi? Voha yog'a palov yeysizmi? Sovriga dum paydo bo'lib, siz shuni bilmaysizmi? Ey, qarmang, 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 ko'rbo, salomat bo'lg'aysiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ofarin, qoyila. Qarasam, Go'zaloy akamiz ham ajoyib shoira. Chiroyli she'rlar uchun ham rahmat. Bayramlar sizga ham muborak bo'lsin. Yaxshi kayfiyat tilaymiz va albatta birgalikda, xudo xohlasa, mana shu palovlarni yeymiz, ha? Qani, Navbat bobomiz hamisha mana shunday chiroyli tadbirlarda mazali taomlari bilan, ko'p sonli jamoasi bilan bosh qosh bo'lib turadigan ajoyib oshpaz og'alarimizdan birlari. Ayyomlar sizga ham muborak bo'lsin. Bu sizni ham bayramingiz. Oshpaz uyushmasi raisi Olibshay Isroilovga, Donal aka, ustoz, xushgapsiz Xorazm. Siz borsiz, bizlar yana o'z ishimizni o'saveramiz. Akbar Imonisham, katta rahmat. Sog' salomat bo'ling, ustoz. Salomat bo'lgaysiz. Ushalaversin mudom go'zal orzu murod. Chiroyli bo'lsin kun sayin hayot. Sizni ham hayotingiz bo'lsin kamida shirali navbat. Navbat og'amiz sog' bo'lsin. Bir qarsaklar bo'lsin shu og'amiz uchun. Omadlar yor bo'lsin. Hamisha.